Muhterem azizler, malumingiz kim 27 oktyabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlarini saylov bo'lib o'tadi. Demak, xalq el ulus betta elni xalqni nomidan gapiradigan odamlarga ovoz beradi. Ey domla, buni biz sizga nima aloqasi bormi masjidga buni deputatlarni, bu davlatning ishini? Bizga aloqasi shuki hamma nolishga o'tib oladi. Qimmat bo'lib ketdi, svet andoq bo'lib ketdi, gaz mandoq bo'lib ketdi. Hech harakat qilganmisiz shu narsani arzonlashtirishga, shu narsalarni qulay qilishga? Ey qiziq ekansiz domla, qanaqa harakat qilaman? O'sha deputatlarni vijdonligini toping. Sizni nomingizdan gapiradigan, sizni dardingizni aytmoqchi bo'lgan odamlarni toping. Mana shuni otini saylov deyapti. O'ylab ko'ring. Mana shu voqiyaga mo'min befarq bo'la oladimi? Nima bo'lsa bo'lsin deydimi? Yo'q. Mo'min musulmon ishtirok etadi. Hurmatli jamoat, ma'lumki mamlakatimiz hayotida muhim talab tadbir Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlarini saylovi 2024 yil 27 oktyabr kuni bo'lib o'tadi. Mana shunday saylovlarda ezgu niyat va yaxshilikda hamkorlik qilib, munosib nomzodlarni saylab olishda faol ishtirok etishimiz kerak bo'ladi. Banu Ayn degan qabila bo'lgan Banu Ayn. Shu Banu Ayn'ning rahbari Ayn ibn Hisn radhiyallohu anhu deymiz, payg'ambarimizni ko'rib iymon keltirgan odam. Bir qiziq voqea bo'ladi. Bu Ayn ibn Hisn o'zi qabilani sardori, qabilani kattasi-yu, ja og'zi shaloq odam ekan. So'kong'ich bir g'alati yomon shunaqa sifatlari bor ekan. Payg'ambarimiz u kishini ahmaqul muto' degan ekanlar. Bu obro'lik ahmoq, bo obro' ahmoq. Bir kuni Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Hazreti Umar yana boshqa sahobalar payg'ambarimiz bilan o'tirishsa, Ayn ibn Hisn kirib keldi-ku. Haligi obro'li ahmoq kirib keldi. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ostilarida bitta posta o'lardi. Postay. Qo'yni terisi. Haligi qo'yni terisini kunduz kuni taglarga ko'rpacha qilib yozardilar. Kechasi ustilarga ko'rpa qilib yopardilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kirib kelgan Ayn ibn Hisnga o'rinlardan turdilar. Postaylarini olib o'shani tagiga yozib berdilar. Siz o'tiring deb iltifot qildilar. Ayn ibn Hisn ham o'zini ishini bitirib payg'ambarimiz bilan savol-javobni qilib chiqib ketdi. Shunda sahobalar payg'ambarimizga: "Ey Allohning rasuli, biz siz bilan shuncha jihodlar qilganmiz, shuncha qonni billa to'kkanmiz. Yaxshi yomon kunlarni billa o'tkazganmiz. Birortamizga bunaqa iltifot qilmaganingiz, birortamizga. Buni ahmaqul muto degan edingiz. Obro'li ahmoq degan edingiz. Kesa shunga postayni solib o'tiribsiz." Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ahmoq bo'lsa ham, rahbar bo'lsa uni hurmatini tuting" dedilar. Ahmoq bo'lsa ham, rahbar bo'lsa uni hurmatini tuting. Keyingisini eshiting, Ayn Hisn bilan boshqa voqeani. Bu ahmaqul muto qabilasidan odamlar kelib payg'ambarimizga bay'at qiladigan bo'ldi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chodirlari safarda ekanlar, chodirlari bularni qabilasiga yaqin tikilgan edi. Hamma qabiladagi odamlar ur payg'ambarimizni chodirlariga yopirilib kirdi. Shunga arobiy deydi. Arobiy degan cho'l odami degani, yovoyi degani. Moshno qilib, hali bizda ham bor-ku, aeroportlarda yuramiz o'zbeklar ham. Arablardan ancha battar bizniki ham. Mana shu aeroportlarga borsangiz, aeroportlar, vokzallarga borsangiz, shu yaxshi narsa sotadigan joylarga borsangiz, qatta janjal bo'layotgan bo'lsa hammasi o'zbek. Shuni bilib oling, o'z ishingizni bilib qo'ying.
Malayziya, Indoneziya hacılarga baradı. Yüz minlegan odan baradı hacge ulardan. Hammasi tizim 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 tartib tartib tartib. Bizde talpa talpa talpa. Bizde alidagi hani aeroport xodimlarimda chiqadi. Qarasa Malayziya, Indoneziya tartibli odamlar turibdi. Bularni uchirib yuboringlar tez. Qarasa biz turibmiz. Poda. Bular o'tiraversin. O'tiraveradi 5 soatlab, 10 soat. Bir kun aeroportda 18 soat o'tirdik. Hajdan qaytayotganda. Bular vataniga bormasa ham bo'ladi. Shu yerda yurib tursin, vatani deganlar ham bir pas ulardan zerikkan endi. Dam olsin. Payg'ambarimizning oldilariga kirgan arablar ham xuddi shu zayilda kirdi, bizga o'xshab kirdi. Lekin ichida Uayn ibn Hisn ko'rinmasdi. Qolgan sahobalar bu voqeani ko'rib turishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Sizlar o'pkalangan odamni odobini ko'ring" dedilar. Shunda haligi obro'li ahmoq payg'ambarimizning oldilariga kirishdan oldin hamma yog'ini qoqqan, yuz qo'lini yuvgan o'ziga atir sepayotgan edi. Bu nimaga olib keladi? Birodarlar, bir qavmga Allohim bir odamni bosh qilsa, rahbar qilsa, qanaqa farosat, qanaqa aql egaligini bilib qiladi. Ahmoq bo'lsa ham payg'ambarimizga oldilarga kirishni bilibdi-ku. Etvetini qoqib, o'ziga qarab kiryapti-ku, odob saqlab. Mana rahbarligi qatta. Biz nima demoqchimiz? Birodarlar, biz o'ylagan mukammal odam na o'zimizmiz, na atrofimizda bor. Biz o'ylagan mukammal odam na o'zimizmiz, na atrofimizda bor. Bu gap nimaga olib keladi? Nisbatan insoflik, nisbatan yaxshi, nisbatan ilmlik, nisbatan adolatlik odamlarni topishga harakat qilaylik. Mana shu xalqimizni Mana shu xalqimizni, elimizni muammolarini kattalarga olib kiradigan, oliy majlisda aytiladigan odamlar mana shular. Shuning uchun iloji boricha bu narsaga befarq bo'lmaylik, qatnashishga harakat qilaylik. O'sha adolatlik deb hisoblagan, insoflik deb hisoblagan, ilmlik deb hisoblagan odamlarni topib, xalqimizning nomidan, o'zimizning oilamizning nomidan qatnashishga harakat qilaylik inshaalloh. Alloh taboraka va taolo bo'layotgan tadbirlarni elimizga foydali qilsin. Xalqimiz, elimiz siylab saylagan deputatlarimiz, xalq noiblarini Alloh taboraka va taolo iymonini bersin, insofini bersin. Shunaqa bir yaxshi insonlar kelib qolishi mumkin. Xalqni, elni, hukumatni hatto ergashtirib yuborishi mumkin orqasida. Xalqni, elni, hatto hukumatni ergashtirib yuborishi mumkin. Shunaqa Alloh taboraka va taolo siylagan odamlar bo'lib qoladi. İlahi Allah'ım halkımızın peşanesine, takdirine yakşı deputatlarını nasip etsin. İnşallah yine bu mevzuya yine kaytacak mısın?